ushbu spektakl barcha tomoshabinlarni ko'ziga yosh keltirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'ziga xos nishonlash. Kayfiyatlar qanaqa? Halol. Spektaklni tayyorlashda eng qiynalgan jihatingiz nima bo'ldi? Zilzila. Zilzilani qanday olib chiqish, zilzilani qanday qo'yish, sahnaga yoritish shu bo'ldi. Albatta, ko'pchilikni olqishiga sazovor bo'lgan spektaklni qoyilmaqom ijrosi bilan hammalarni tabriklaymiz. Omad yor bo'lsin. Yana uyimiz olib yurgan ekan. Uyam yaxshi o'rganib qoldi. Har kuni
kuygandir olib kelyotganimizda chiqadi eshik oldiga. Uni ham o'g'illari, qizlari bor. Qaramang. Sen ham bilmaydigandek gapiraman. Nima? Insoniylik o'ldimi? Sizni farzandlaringiz yo'q, shundaymi? Ishimga aralashma. Bor. Shpaklarim bor. Boshladi. Hozir katta bozorning egasiga aylandi. Qo'sha-qo'sha uylari, mashinalari, bog'lari bor. Ey, xo'p.
Xotin, xotin. Meni bilan solishtirma, bas qil. Xotini nima ekanlardek yashatyapti? G'isht, temir va sementni shu uyni bog'iga yashat. Omborimizda 10 pishloq qahva. U buni qila oladi, men esa qila olmaysiz. Siz buni qila olmaysiz. Yana janjalmi? Voy o'g'lim, keldingmi? Kel mana bu yerga o'tir. Hozir ovqat tayyorlayman. Qani, ko'rmadingmi? Ko'rdim. Bugun futbol o'yini bo'ldi. Bu bola odam bo'lmaydi. Bir to'pni 200 torasidan o'tkazaman deb ertalabdan kechgacha yugurib yuribdi. Aqlsiz bola. O'tirib darsingni qilundan ko'ra. Musiqada ham o'qsaq ekan. Unda o'zingiz kira qoling musiqa darsiga. Mazah qilyapsan? Ona, bas qiling. Sizlar har doim halol va mard bo'lishingiz kerak. Negaki halol odam hech narsadan qo'rqmaydi. Hamma qo'rqoqlar aslida halol emas. İnsafsızlar. Çünkü adamda bir hata ayıp olmaganda hiç nimadan korkmagan bo'ladi. Bugün sement zavodining direktorining qizini jazoladi. Halol otangiz. Nimaga? Nimaga bo'ladi? Sirg'a taqsan. Boshimizga balo bo'lsa-chi? Bundan ortiq yana nima ham bo'lardi? Ulama deyman. Yaxshimi, yomonmi shu yerda yashayapsiz? Hiç düşünmeyin. Koklası saçını yazatıp hem mektepe geçiyor mu? Ahırlarının kolları uzun. Kuda kursatmasını. Deden işten boşadığı bir varsalar için. Kızımızga yakınlaşmasın. Kızıga yaman buladı deyişti. Kimden eşliğiniz? El yemekinden. Biraz sen son geledi. Yana cancal buladı değil mi? Sen oranın bitlerine yedip haberi ol. Sen beni olursun. Hasan muallim no. Biror narsa qilmoqchimisan? Avval vijdoningdan so'ra. Men haqman. Agar haqman deb o'ylasang, har kecha bir fursat. O'chiravasan. Nima qilish kerak? Katta kompaniyaning egasini qizi deb indamay ko'z yumishim kerak? Men Yilmazlarning qiziga yaxshi niyatda shunday. Lekin yig'lab ketdi qizim. Qo'rqayapsizmi yoki dada? Otanga hech narsadan qo'rqqan emas. Qo'rqmang. Meni to'g'ri deb bilgan yo'limdan qaytib kelganimni ko'rganmisangiz? Ko'nglimdagi g'ashlik boshqa. Hech bir bolani yig'lashiga chiday olmayman. Kelinglar, ovqatlanamiz. Qani, erta chiqsa kerak. Qanday sukunat-a? Yaxshimisiz, oyijon? Bugun shunaqangi gol urdim, shunaqangi gol urdim. Yana jamoamni qutqardim, dada. Yana 90 daqiqa o'ynay olishim mumkin edi. Lekin qanday chiroyli gol urdim-a? O'yin tugashiga oz vaqt qolgan. Hisob 1-1. Gol urgan jamoa ham maydonda ham sovrinni qozonadi. Bir payt o'ng tarafdan vaziyat bo'lib qoldi. Men darhol tepaga otilib bir kalla qo'ygandim, to'p o'y tarafda turgan Rifning oldiga borib tushdim. Rifk esa to'pni menga uzatdi, men esa to'pga qarab otildim. Qasimda ikkitasi menga qarab yugurib kelyapti. Ularni shunaqangi aldab o'tdimki, keyin to'pni bir tepganda to'p to'g'ri to'g'ri o'zimizning Sulaymonning oldiga borib tushdi. Sulaymon esa to'pni yana menga uzatdi. O'yin oxirlab qolgan, o'yinning so'nggi daqiqasi. Hakam soatiga qarayapti. Men esa to'p bilan birgalikda darvozaga qarab turibman. O'sha vaqt tomoshabinlarga shunaqangi qaradimki va to'pni bir tepgandim jo'. Ana keyin esa hakamga ishtagingizni chaling degandek qarab qo'ydim. O'yin tugadi. Sovrin bizniki. Sizlar mening qanday gol urganimni ko'rishlaring kerak edi axir. Men seni o'yiningni ko'rdim. Rostdanmi? Nega menga baqirmadingiz? Axir men sizga kameradan salom aytgan bo'lardim. Hali Diyarbakir jamoasida qanchadan qancha gollar ursa kerak. Minglab tomoshabinlar. Oy yulduzli forma. Balkim Yevropaga o'tib ketarmiz. Undan keyin dang'illama uy joy deysizmi? Mashina, qizlar, pullar, haligi. Futbol
mashhurlar. Qo'ysangiz sizda da hozir hamma shonch qot uchun futbolchi bo'ladi. Uning ustiga akam uchun ham yaxshi fikrlar bor. Katta bir restoran ochib beraman, axir turkistonlari butun dunyoga mashhur bo'lsa. Aytgancha, o'yin tugagandan keyin Istanbuldan menga qo'ng'iroq qilishdi. Sinab ko'rishmoqchi ekan. Oyog'imda ozgina jarohat bor-ku, hamma yunga to'ti ketadi. Voy bolam, bunchalik ko'karganini og'rimayaptimi? Oyijon, futbol haqiqiy erkaklar o'yini. Bir kun oqsoqlanib yurishingdan qo'rqaman. O'qituvchilik kasbini egal. Olmos kabi o'qituvchi bo'l. Futbol mening kasbim bo'ladi. Ham o'qituvchi, ham futbolchi qanday bo'laman axir? Mana ko'rasizlar. Hali bu uyga mashinada kelmasammi? Tez tibbiy yordam mashinasi bo'lmasa ish qilib. Eshitaman. Xayr bo'lsin. Xayrli bo'lsin. Meni yo'qlabsan? O'zim shunday kirib o'tdim. Videoga kelsiz. Nimadir bo'ldimi? Siz bilan bir gaplashmoqchiman aka. Yilmazlar tushlik paytida do'konimga kelishdi. Ularning qizini urdingiz. Buni qarang-a. Ular shunday deyishdi. Men urmadim. Aka shunday deyishyaptimi? Yolg'on gapirganimni ko'rganmisan hech? Men hech kimni urmadim. Bilasiz, ular hukumat bilan yaxshilar. Viloyat hokimining qarindoshlari ular. Bu haqda vazirlikka bir gap uchsalar, oxir nima bo'lsa tasavvur qiling. Bu ishga sen aralashma, uka. Qanday qilib aralashmayman? Bilasiz-ku, sement va temir g'ishtisini tark etmadim. Ular bilan yomon bo'lishning menga hech qanday foydasi yo'q. Siz tufayli mening ham ishim buziladi, aka. Ularning qo'llari uzun. Ulardan qo'rqish kerak. Menga ham odamlarim bor, lekin ular baribir kuchliroq. Hech bo'lmaganda, kamida bitta, kamida bitta tishlab qo'yishadi, tushundingizmi? Tushuntirdim. Xo'sh, nima qilishimni xohlaysan? Qo'l o'pish bilan ishlatmaydi. Ertaga yonlariga borib kechirim so'ray. Tushunmovchilik bo'ldi. Bu ish shu yerda yo'q. Hali qo'llarni ham o'pay. Gap kelganda aytdim-da. Qoidalar bor. Maktabga hech bir o'quvchi quloqda oltin sirg'alar, qo'lda bilaguzuklar bilan kela olmaydi. Qonun qoida deganingiz nima bo'libdi? Oddiy yopma qog'oz. Abros ko'rmaganlikka olinglar. Ko'rmaslik mumkin bo'lsa, nega sizning qonun qoidalar? Bu haqda mendan so'ramang, men buni tushunmayman. Tushunmasang aralashma. Biz ko'rishimiz kerak. Ko'rmasang maktab direktorining ahvoli og'ir bo'ladi. Aslida ko'rsangiz sizga og'ir bo'ladi aka. Ko'rsangizchi maktab direktori. Ularni zo'rg'a to'xtatdim. To'xtanglar, oldin gaplashaylik, tushunaylik dedim. Bo'lmasa... To'xtamasinlar! Qo'llaridan kelganini qilsinlar! Nima? Maktab ularga otasini uyimi? Siz kim ustozim? Siz! Nima demoqchisan? Siz bir oddiy boshlang'ich sinf o'qituvchisiz. Xalqni himoya qilish sizning vazifangiz emas. Sen aslida meni emas. Uyimga yashirgan sement va temiringni g'amida telefon qilyapsan. Qing'il ishlaring fosh bo'lishidan qo'rqyapsan. Siz uyga men tufayli erishganingizni unutmang. Sendan qarzim bormi, ayt? 9 yilda uy pulini to'ladingiz. Senga o'xshagan firibgar bo'lganimda bir kunda to'lagan bo'lardi. Hisobing hali ko'rilmagan bola. Otamni o'ligi sog'masdan oldin do'konga ega chiqib oldi. Otam seni shunday tarbiyaladi. Aka, axir! Jim bo'l! Sendan or qiladi. Men o'qituvchiman, eshityapsanmi? Sharafli o'qituvchiman. Hech kimdan qo'rqmayman. Hech kimdan uzr ham so'ramayman.
kişilik kılıp bizansan. Men sizge etkendim ki. Siz hareket kılmasanız, bana men. Uzun hareket kılamam. Siz ne? Lanetli çay taşınkız. Canım ne deyip gitti. O derdi yapsa. Ha? Kim geldi üye? Kim? Aslanım geldi. Kim o? Ne görüyorsun? Sen kendi yıkkın olmuyorsun. Hiç nefse işleyemsen mi? Hiç nefse. Beni aygın mı var? Ha? Aygın seni seviyorum yine. Hamma o'z xohishidan bilan yashash
lekin sizning qonun qoidalaringiz bizning xohish istagimizni chegaraladi. Ey, quyidagi qonun qoidalaridan to'yib ketdim men. Assalomu alaykum. Oyi, suyunchi bering, suyunchi. Yana nima yangilik? Bilmaslar, meni injener yordamchisi qilib ishga olishmoqchi. Dada, sizga nima qildi? Sen ishga kirmoqchi bo'lgan kompaniya egalarining ishi bu. Shunda ham ishlamoqchimisan? Dada, bilasiz, bu Turkiyadagi eng yirik kompaniyalardan biri. Ko'p odamlar u yerda ishlashni orzu qiladi. Qolaversa, o'qishni tugatishimga ham bir yilgina vaqt qoldi. Agar men mana shu kompaniyada ish boshlasam, mana bu xaroba uydami, barchasini qutulamiz, dada. Men bu taklifni rad etsam, o'z kelajagimni o'zim o'ltirgan bo'lamanku. Axir o'zing ham bilasanki, ularni qurgan uylari talabga javob bermasligini. Qancha odamlar ularni qurilish kompaniyasiga shikoyat qilib borishgan, pullarini qaytib berishini so'rashgan. Lekin hech kimning e'tirozlari inobatga olinmagan. Odamlarni ko'chaga haydab qo'yishgan. Sen shunday kompaniya ishchisi bo'lmoqchisan. O'g'lim, vijdon haqida aytgan gaplarimni unutding. Vaqt pul bilan o'lchanmaydi. Otangni tahqirlaganlardan qasos olish o'rniga ular tomonga o'tib ishlamoqchimisan? Men chimi? Kelajagim nima bo'ladi? Vijdonni men ham siz kabi arzimagan maosh uchun ishlashimga to'g'ri keladimi? Hasan, ilgi to'g'ri aytgan. Mayli, qarorlaring qat'iy ekan, men nima qam deb, nima bo'lishidan qat'iy nazar, men sizlarni to'g'ri tarbiyalashga, haq nohaqni farqlay olishga o'rgatishga harakat qildim. Lekin afsus, uddalay olmagan ekan.
ko'chgasi. Otam buni menga berganda men ham seni yoshingda edim. Men otamning orzularini amalga oshirish uchun o'qituvchi bo'ldim. Mendan keyin ham kasbimizni qaysi biringdir davom qildirasizmi degan umidim bor. Thank you.
bo'lganda ham har kungidek o'zim seni maktabdan olib ketaman. Va'da beraman o'g'lim. Va'da beraman. Thank you.
Men mahcur olmayını geçir. Kızım geçir. Bu nefe otlara koyduş gerekir. Eğer şu mektepte sıfatları kurganı gizde, hazır kızı gizdeni kurgan olalım. Minglab adamlar halak oluştu. Eğer bunların uyu doğru kurganı gizde, hazır uyandırın kurgan oluşardı. Eğer mertemiz doğru yaşayacağımızda, bu seni o kadar rüya vermekten olardı. Taşlar gider mi de Muhammed? Taşlar gider mi de?